Aholining kam ta'minlangan va ishsiz qatlamini har tomonlama ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish, shu bilan birga ishsiz, ijtimoiy jihatdan og'ir ahvolga tushib qolgan fuqarolarning muammolarini o'rganish, tadbirkorlik faoliyatini boshlashi uchun zarur shart-sharoitlarni yaratib berish mamlakatimizda olib borilayotgan ijtimoiy siyosatning muhim va ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Joylarda ayollar, yoshlar temir daftarlari asosida xotin-qizlar muammolarini real o'rganilayotganligi, ular qo'llab-quvvatlanayotgan shuningdek ishsiz fuqarolarni kasb hunarga o'qitish orqali bandligini ta'minlash yo'lidagi chora-tadbirlar bugun o'zining ijobiy natijalarini ko'rsatmoqda. Ishsiz fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularning mehnat faolligini oshirish va kasb hunarga o'qitish orqali bandligini ta'minlash, ayni shu maqsadlarni o'z ichiga qamrab olgan Samarqand shahridagi Ishga Marhamat monomarkazi 10,5 milliard so'm mablag' evaziga xalqaro andozalar asosida tashkil qilinib, jihozlangan. Bundan tashqari, Jahon banki tomonidan markaz moddiy texnik bazasini yanada rivojlantirish uchun 200 ming AQSh dollari ajratilib, rivojlangan davlatlarda ishlab chiqarilgan zamonaviy jihozlar olib kelib o'rnatilgan. Bu esa markazda ta'lim olayotgan fuqarolarni kasb-hunar sirlarini puxta egallashiga zamin yaratmoqda. Mazkur markazda hozirda 23 turdagi kasb-hunar tadbirkorlik asoslari hamda 4 ta xorijiy tillar bo'yicha ish beruvchilar talabidan kelib chiqqan holda xalqaro standartlar bo'yicha bir yilda 1600 nafarga yaqin band bo'lmagan aholi, ayniqsa xotin-qizlar va yoshlar o'qitilmoqda. Monomarkaz tashkil etilgandan buyon hozirgi vaqtga qadar bu yerda 3 mingga yaqin aholi kasb-hunarga va tadbirkorlikka hamda xorijiy tillarga o'qitildi. Ularning qariyb 85% esa ishga joylashtirildi. Hozirda monomarkaz viloyatdagi 200 dan ortiq yirik ishlab chiqaruvchilar, korxona tashkilotlar bilan hamkorlik qilib kelmoqda. Monomarkaz bitiruvchilari esa aynan ushbu korxonalarga ishga joylashtirilmoqda. Shuningdek, markaz dunyoning ko'plab nufuzli tashkilot ta'lim muassasalari bilan ham uzviy hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Ishga Marhamat monomarkazimizda Koreyaning Kimyon kollej universiteti talabalari va professorlari tashrif buyurdi. Bu hamkorlik doirasida 7 yo'nalish bo'yicha bizlarda o'sha Koreyada ta'lim olayotgan studentlar va professorlar tinglovchilarga master-klasslar tashkil etildi. Bitiruvchi tinglovchilarimizga va o'qituvchilarimizga o'sha birinchi yordam ko'rsatish, ya'ni tez tibbiy yordam kelguncha bo'lgan harakatlarni bizlarga to'liq o'rgatib berdi. Koreya Kimyon kolleji bilan hamkorlikda bizlar yo'lga qo'yganmiz. Kelgusida har yili mana shunday bir marta kelib, mana shu tinglovchilarimizga ma'lumotlar berib ketishadi. O'zbek madaniyatini o'rganishyapti ular. Bizlarda tinglovchilarimiz Koreya madaniyatini o'rganishyapti. Hamkorlikda yana kelgusida loyihalar amalga oshirmoqchimiz, xudo xolasa. O'sha loyihalar doirasida ham jihozlar olib kelishlari hozir kelishyapmiz. Boshqa davlatlar bilan hamkorlik o'rnatyapmiz. Masalan, Turkiya davlatidan kelgan mutaxassislar bor, xorijiy mutaxassislar, ya'ni ular ham kelib o'sha kasblar bo'yicha o'zini master klasslarini tashkil qilyapti. Yaqinda monomarkazga Janubiy Koreyaning Kyuming kollej universitetining 25 nafar ko'ngilli talaba yoshlari hamda 4 nafar o'qituvchi mutaxassislari tashrif buyurib, markaz tinglovchilariga bir hafta davomida 6 yo'nalishda mahorat darslarini o'tishdi. O'z tajribalari bilan o'rtoqlashishdi. Ma'lumot berilishicha, koreyalik mutaxassis va talabalar tibbiyot, mehnat resurslari, musiqa, madaniyat, sartaroshlik yo'nalishlarida amaliyot mashg'ulotlarida ishtirok etib, xalqaro tajribalar asosida ushbu kasb-hunarni chuqur egallashdi. Bu bo'yicha tavsiyalar berishdi. Bizning universitetimizda 5 ming nafar talabalar 22 ta mutaxassisliklar bo'yicha tahsil oladi. Rivojlanayotgan davlatlarga ko'mak berish loyihasi doirasida har yili dunyoning ko'plab mamlakatlariga borib, kasb-hunar o'rganayotgan fuqarolarga xalqaro tajribalarni o'rgatamiz. O'zbekistonga kelgan jamoamiz bilan 6 guruhlarda mahorat darslarini o'tdik. 4 kun davomida 900 nafar fuqarolarga o'z tajribalarimizni o'rgatdik. Ular orasida nafaqat monomarkaz tinglovchilari, balki maktab o'quvchilari, mahalla aholisi ham bor. Ularning qiziqishi katta bo'ldi. Biz koreys madaniyati, urf-odatlari haqida ham ma'lumot berdik. Zarnigor Fahriyeva monomarkazning sartaroshlik yo'nalishida ta'lim oladi. Ayni paytda u ishlab chiqarish ta'lim ustalaridan bu kasbning sir sinoatini qunt bilan o'rganmoqda. Kelgusida o'zi mustaqil ravishda tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish niyatida. Xorijlik mutaxassislarni kelib, mahorat darslarini o'tayotgani esa kasbni yuqori darajaga o'rganishga asos bo'lmoqda. Bu yerga o'qishga kirganimga 2 oy bo'lyapti. Koreyadan kelgan talabalar bizga seminarlar o'tayaptilar. Ular bizlarga bosh massajini o'rgatayaptilar. Shu bosh massajida bizga
qonala aylanishni yaxshi qilish, soch turmak qilishlarini, makyaj qilishlarini o'rgandik. Biz uchun yangilik bo'ldi o'rganganlarimiz. Tianminguga inden Kemyong Munadeakgyeseon Kanoakka So Minseong haksangimida. Men Janubiy Koreyaning Kim Yung Kollej Universitetining 3-kursida tibbiyot yo'nalishida ta'lim olaman. Biz Samarqand shahridagi monomarkazda bo'lib o'tgan mahorat darslarida tinglovchi va qiziquvchi ishtirokchilarga sog'lom turmush tarzi qoidalari bo'yicha taqdimotlarimizni namoyish qildik. Bilamizki, sog'lom turmush tarziga rioya etish bu inson madaniyatiga ham bog'liq. Shu bois ham mahorat darslarida yoshlar juda faol ishtirok etishdi. Biz ularga o'z bilim va ko'nikmalarimizni o'rgatdik. Xalqaro tajribalar haqida so'zlab berdik. Juda ham taassurotlarim katta. İmkoniyat bo'lsa yana O'zbekistonga albatta kelaman. Hamdongjogin yerda hisobku chuvatdan qasmida. Yana bir muhim jihat monomarkazda ayollar yoshlar daftarlariga kiritilgan xotin-qizlarni kasb hunarga yo'naltirish, shu orqali ularni bandligini ta'minlash va tadbirkorlikka jalb etish masalasiga ham asosiy e'tibor qaratilgan. Hozirda tikuvchilik yo'nalishida ana shunday xotin-qizlarimiz kasb hunar o'rganishmoqda. Men Samarqand shahridagi Ishga Marhamat monomarkazida kompyuter sohasini o'rganishga keldim. Bu yerda yaratilgan sharoitlar meni o'rganishimda juda ham katta rol o'ynaydi. Bu yerdagi dasturlar bizning yoshimizga to'g'ri keladi. Men 2 oydan beri o'rganayotgan bo'lsa ham, bu yerda mutaxassislar juda yaxshi o'rgatyaptilar. Koreyadan kelgan ustozlarning darslarida ham qatnashdim. Menga ayniqsa ularning tibbiyot sohasida ko'rsatilganlari juda ham yoqdi. Ayniqsa birinchi tez tibbiy yordam yo'nalishida koreyalik mutaxassislar o'rgatgan darslar hayotda asqotadi deb o'ylayman va ular meni uchun qiziqarli bo'ldi. Mahorat darslari yakuniga bag'ishlangan tadbirda o'zbek va koreys xalqlari madaniyatiga xos bo'lgan sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Unda so'z olganlar ikki mamlakat o'rtasidagi do'stona aloqalar ko'lami va uni rivojlanib borayotganini e'tirof etishdi. Bilasizmi, salomatlik inson uchun eng muhim va katta boylik sanaladi. Biz ham mahorat darslari davomida aynan tibbiyot yo'nalishida tinglovchilarga o'z bilimlarimizni o'rgatishga harakat qildik. Ayniqsa, inson hayotini saqlab qolish, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish sohasidagi o'zaro fikr almashishimiz barchamiz uchun foydali bo'ldi. Yaxshi tajriba orttirdik. Samarqandlik yoshlar bilan muloqotda bo'ldik. O'ylayman ki bu hamkorligimiz o'zining natijasini beradi va jamiyat rivoji uchun yanada samarali bo'ladi. Joylarda aholining kam ta'minlangan va ehtiyojmand ishsiz qatlamini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning bandligini ta'minlash maqsadida yo'lga qo'yilayotgan bu kabi tashabbuslar xalqaro tajribalarni ommalashtirilayotgani xalqimiz farovonligini yuksaltirishda muhim qadamlardan biri bo'lib xizmat qilmoqda.